Kerak emas manimcha. Malibu 2 mashinasini olib qo'yganmiz. Bunda bo'layotgan muammo. Motorda ozgina detonatsiya bo'lyapti, ya'ni salonda o'tirganda rulgacha и боковой largacha vibratsiya beraveradi. Hozir sababini ko'rsatamiz. Buning uchun biz mana подушка larni ochib beryapmiz. Коробка подушка и motor подушка o'zini holatlarini ko'rsatamiz. Bu motor подушка bo'ladi. Ko'rasizlar, o'ynab ketganini ham уже joyidan ko'chib ketgan. Mana жидкость li bo'ladi, жидкость lar oqib mana shu vibratsiyaga sabab bo'ladi. Bu ikkinchi tomoni коробка подушка si bo'ladi. Mana bunda ham жидкость lar oqib ketgan. Bu ham joyidan ko'chib ketgan. O'ynab ketganini hisobiga motor detonatsiya berib qoladi. Bu ikkalovini baravar alishtirish kerak. Yo buni, yo buni emas, baravar alishtirsanglar, xudo xohlasa, detonatsiyalar yo'q bo'ladi. Motor bir tekisda ishlab turadi, qaltirashlar yo'q qoladi. Bemalol mashina xizmati uchun kelsanglar bo'ladi. Pastda murojaat uchun nomerlarni ham qoldirib qo'yamiz. Kelaverasizlar.